90. Darvozani yonmalariga 10 ga 10 ikkilik стена foydalanganmiz. Tag tomonlarini 10lik shvilar qo'yganmiz. Ichki qo'rg'alari 6 ga 4larini 1,7 стена da qo'yganmiz. Darvozamizni listlari qavat. Orqa tomoni ikkilik, oldi tomoni 1,8dan bo'lgan. Краска larimiz него краска. Kimga shunaqa bejirim, chiroyli darvozalar kerak bo'lsa, pastdagi raqamlarga aloqa chiqarasizlar.